Avvalo azizler, namozda niyat muhim. Ve ma umiru illa liya'budullaha muhlisina lehu'd-din hunafa ve yuqimus-salah ve yu'tuz-zakah ve zalika dinul-qayyim. Allah Teala ularni xolis chin qalb bilan yolg'iz Allohni roziligini istab ibodat qilishlikka buyurdi. Namoz o'qib zakot berishlikka ularni Alloh buyurdi. Haqiqiy to'g'ri din mana shu ekanligini Alloh taolo ularga uqtirdi. Demak, birinchidan niyat xolis bo'lishligi. O'qiydigan namozimiz yagona Alloh uchun bo'lishligi. Yagona Allohni roziligini istab bo'lishligi. Nafsning xohishi, odamlarning undashi, jasadning to'g'riligi va hokazo uchun emas. Namoz o'qisa odamning jasadi sog'lom bo'lar ekan. Yo'q. Alloh biladi o'zi. Avval niyatimiz Alloh bizni buyurdi. Aqimus solah dedi. Namoz o'qinglar dedi. Demak, namoz o'qimog'imiz darkor. O'qimasam bo'lmaydi. Shu bolalar qo'ymayapti endi. Namoz o'qing, namoz o'qing deb turib olganini olgan undoq emas. Namozni Alloh taoloning roziligi uchun o'qimog'imiz darkor. Namozni birovlar uchun o'qiydigan, birovlarning ko'rishi uchun o'qiydiganlar Alloh taolo aytadi, ular munofiqlar. Yuraunannas va la yazkurunalloha illa qalila. Ular odamlar uchun namoz o'qiydilar. Allohdan qo'rqmaydilar dedi Alloh. Namozni xolis Alloh uchun o'qimog'imiz darkor. Xolis Alloh uchun o'qilgan namozning ko'rinishlaridan bittasi. Namozni o'qiyapmiz, jahriy namozni. Jahriy namozda qiroatni chiroyli qilyapmiz. Alhamdulillahi robbil alamin arrohmanir rohim maliki yawmiddin deyapmiz. Bir rakatga qancha muddat ketyapti? 2 minut. Ana endi maxfi o'qiyapmiz. O'zimiz o'qiyapmiz. 1 minutga bir rakat boryapti. Demak, bizni qiroatimiz o'zimiz uchun, Alloh uchun emas ekan, odamlar uchun ekan. Demak, jahri o'qiyotganda, odamlar oldida o'qiyotganda bir rakatimiz 2 minut ketyaptimi? Maxfi o'qiyotganimizda, yakka o'qiganimizda ham shunday bo'lishlik kerak. Rasulimiz, payg'ambarimiz marji taqlidimizda hayotlari boshqacha edi. Odamlar oldilarida yengil namoz o'qirdilar. Muozga aytdilar: "Ey muoz, yengil namoz o'qi" dedilar. Yengil namoz o'qi dedilar. Va shamsi va duhani o'qi dedilar. Va samoi va toriqni o'qi. Sabbih isma robbikal alani o'qi. O'zlari esa tahajjudga qoim bo'lganlarda bir rakatda 10 pora Qur'on o'qidilar. Bir rakatda 10 pora. Baqarani boshladilar. Ibn Abbos aytadilar: "Bir porada tugatsalar kerak deb o'yladim. O'tdilar. Ikki porani qilsalar dedim, o'tdilar. Baqarani tugatib qo'ysalar dedim, o'tdilar." Oli Imrondan boshladilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom yakka o'zlari qolganda namoz o'qisalar, oyoqlari shishardi. Tatawarramu qadama. Oyoqlar shishardi. Yakka o'zlari uyda o'qisalar. Oysha onamiz aytdilar: "Ya Rasululloh, laqad ghafarallohu ma taqaddama min zambika va ma ta'akhkhara." Avvalin va oxirin gunohlaringiz kechirilgan. Muncha zarurmi dedilar. Payg'ambar alayhissalom nima dedilar? Avvalin va oxirin gunohlarim kechirilgani, Alloh taolo meni mu'min musulmonlardan qilgani, payg'ambarlik maqomini bergani uchun afalam akuna abdan shakura? Allohga shukrona qiladigan bandalardan bo'lmaymi deb payg'ambar alayhissalom aytdilar. Banda har birimiz yakka qolganimizda, xoli qolganimizda ibodatimiz qancha ko'p bo'lsa, bu shukronalik dalolati, Alloh taologa shukronalik belgisidir.